Yoqimli qish havosi. Biroz sovuq shamol etingizni jinjiktirsa, darovgina quyosh bobo nurlari bilan erkalab isitib qo'yayotgandek. Hali beri oltin kuz fasli o'z o'rnini qishga bergisi kelmayotgandek go'yo. Mana shunday havodan ilhomlangan holda, biz ham erta tongdan ijodiy guruhimiz uchun ajratilgan maxsus toychoqlarga, ya'ni mashinalarimizga o'tirib, navbatdagi manzilimiz tomon yo'l oldik. Odatda ko'pchilik mendan turist bilan bir kun ko'rsatuvini qanday tayyorlaysiz? Turistlarni qayerdan topasiz? Ularni vaqti tig'iz bo'lsa, sizlar bilan bir kunni o'tkazishga qanday rozi bo'lishadi deb so'rashadi. Azizlar, O'zbekistonga kelayotgan sayyoh borki, vaqti tig'izligiga qaramasdan bir kun bo'lsa-da o'zbek bo'lib osh tayyorlab ko'rgisi, o'zbek tandirida shirmoy non yopkisi, milliy hunarmandchiligimizni o'rganib, o'z qo'llari bilan bajarib ko'rgisi keladi. Izlagan imkon topar deganlaridek, bizni qidirib topishadi va ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalarimizga xabarlar jo'natishadi. Masalan, bugungi qahramonimiz ham internetdagi saytlarimizdan biriga Amerikadan maktub yo'llagan. Achlarga qaraganda o'zbek milliy o'yinlaridan ko'pkari, ya'ni uloq o'yiniga juda ham qiziqar, mana shu o'yinda ishtirok etish eng katta orzularidan biri ekanligini yozib qoldilar. Men ularni O'zbekistonga taklif qildim. Mana ko'rib turganingizdek, yaxshi kunlarning birida ular bilan ko'rishib turibmiz. Buni qarangki, Amerikada taxminan 4.6 million odamlar otlar sanoatida yoki shunga yaqin sohada ishlashar ekan. Dunyoda taxminan 58 million ot mavjud va ularning ko'pchiligi odamlar tomonidan parvarish qilinar ekan. Bu ma'lumotlarni dugonam Lauradan eshitdim. Toshkentdan to Ohangaronga kelguncha otlar, Amerikadagi ranchular va kovboylar to'g'risida suhbatlashib keldik. Amerikalik bu rancho qizining otlarga mehri bo'lakchaligini har gapirganda ko'zlari chaqnaganidan ham bilib olish qiyin emas. Aytgancha, u 6-7 yoshlaridanoq ot minib ulg'aygan ekan. Albatta, otlar hayvonlar ichida eng aqllisidir. Buni qarangki, ular odamning tashqi ko'rinishidan qanday kayfiyatdaligini his qilib bilishar ekan. Vafodorlikda kuchuklardan keyingi o'rinda turadigan bu jonzotni sevmay bo'ladimi, deydi Laura xon. Gulmomo adirliklaridan ko'pkari maydoni tomon yurar ekanmiz, mehmonimizning kayfiyati tobora ko'tarilib ketayotganini his qildim. Assalomu alaykum, sayohatni va sayyohlarni sevuvchi mehmon do'st xalqim. Turist bilan bir kun ko'rsatuvining bugungi soni Ohangaron tumanida mana ko'rib turganingizdek o'zbek milliy xalq o'yinlaridan biri ko'pkari o'yin ishtirokida bo'lmoqda. Bugungi mehmonimiz Amerikadan tashrif bergan Laura Sporsi. Otdan hech ham qo'rqmas ekanlar. Men afsuski biroz qo'rqaman otdan. Mana ko'ryapsiz, ko'pkari o'yini boshlandi. Biz tezroq chetga o'tmasak, o'zimizni himoya qilmasak bo'lmaydi. Uloq, ya'ni ko'pkari O'rta Osiyo xalqlarining qadimiy ommaviy milliy o'yinlaridan biri. Asosan g'alaba va hosil bayramlari, to'y va sayillar munosabati bilan o'tkazilgan. Bu o'yin turkiy xalqlarda, ayniqsa uning qo'ng'irot, qurama, ming, mang'it, oyrat, yoyilma, kenigas, qipchoq, barlos kabi urug'lari orasida ommalashgan.
har xil amaldorlardan tashqari, o'ziga to'q odamlar, hatto oddiy aholi ham uloq o'yinlarini tashkil etgan. Ko'proq xatna, ya'ni chipron to'ylarida rasm bo'lgan. Ko'pkari chopiladigan maydon yaqiniga, ya'ni gulmomo adirliklar etagidagi keng yaylovga yetib kelganimizdan so'ng ma'lum bo'ldiki, bugungi uloqni shu yerlik chavandozlardan biri berayotgan ekan. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Mana shu ko'pkari o'yinlar qanday tashkillashtiriladi? Albatta buni elimizda bu uzoq yillardan beri qolgan udum. Bizani ota bobolarimiz ham chopishgan ko'pkarini. Mana o'zimiz ham qiziqamiz. Mana o'g'lim Farhodjon juda ham qiziqadi. O'zini otlari bor. Mana Farhodjon o'g'limmi? O'g'li Qobiljon nevarachamizni sunnat to'yini munosabati bilan mana shu to'yi ko'rib turgan uloqlaringni ko'pkarini tashkillashtirganmiz. Endi so'raysiz mehmonimizdan bu yoqibdimi bizani uloqlarimiz, to'ylarimiz, udumlarimiz. This game organizer this man have a game like this where I live, but horse riding is very important to my family, and because we come from a tradition of like cattle herding. Yeah. So horses are important to my family too. Bularchi o'zlari kovboylar orasida katta bo'lganlarda ot minish biz uchun oddiy holat deyaptilar. Lekin bunaqa o'yin tashkillashtirilmaydi bizada. Kovboylar faqat bizning yurtimizda bor-da. Dunyoda bunaqa kamdan-kam elini, xalqini mana shunday o'yin kulgular bilan yashashi, shunday davlatda, shunday yurtda yashaganimizdan biz boshimiz osmonga yetadi, minnatdormiz. Bunaqa dunyoda bunaqa yurt bo'lmasa kerak boshqa. Eng qiziq jihati shunda ediki, uloqda qatnashish ishtiyoqida chor tarafdan kelayotgan chavandozlarning aksariyati uloq beruvchini tanimasdi. U kim, kasb-kori nima, bu haqda biror ma'lumotga ega emas edi. Unda bular bugungi uloqni daragini qayerdan eshita qoldi ekan, deb hayron bo'ldik. Aytishlaricha bu xabarning qanoti bor ekan. Buni bir chavandoz eshitsa bo'ldi, qolganlari ergashib kelaverarkan. Udumga binoan chavandozlar atay taklif etilmaydi. Uloqqa ularning o'zlari keladi va ko'pkari oldidan to'y egasi tomonidan el qatori yaxshilab mehmon qilinadi. Bu xalqimizning qon-qoniga singib ketgan qadimiy odatlardan biridir. Qisqa qilib izoh beradigan bo'lsak, bu uloq o'yin ishqibozlarini na to'yxona egasi beradigan tuznamak va na qaytishda bosib o'tilishi lozim bo'lgan yuzlab chaqirimlik yo'l azobi qiziqtiradi. Ularni hali zamon boshlanishi kerak bo'lgan uloqdan boshqasi qiziqtirmaydi. Keyin esa falonchining oti zo'r ekan, pistonchi chavandozga umid qilsa bo'ladi, baribir o'zimizni qora bayir zo'rda deya uzoq vaqtgacha eslashib gapirib yurishadi. Ko'pkari oldidan uloq chopiladigan maydon chetiga yig'ilgan tomoshabinlar bilan suhbatlashamiz. Buni qarangki, ular ham xuddi chavandozlardek yurtimizning turli viloyatlaridan tashrif buyurishgan ekan. Hozir keling, tomoshabinlarimiz nima uchun ko'pkariga qiziqishlarini so'rab ko'ramiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. O'ysan shtrentimas. Men shu Parket tumani shu Krasnogorsk ko'rib turaman. Ismim Mavlon. Shu bugun Ohangaron elida bir chiroyli ko'pkari tomoshasi bor ekan, shuni tomosha qilgan do'stlarim bilan birga keldim. Ko'pkarini 18-yilda. Zavqi nima deydi? Buni tasvirlab bera olmayman sizlarga hozir buni. Buni anaqasi juda keng. O'zingiz chavandoz sifatida qatnashganmisiz hech o'yinda? Yo, chavandoz sifatida qatnashmaganman. Qo'rqib ot boqqanman, lekin chavandoz bo'lish bu juda qattiq mashaqqat talab qiladi, kuch talab qiladi. Buni ot boqqan biz, ot mingan biz, lekin bunaqa katta maydonlarda ko'pkari chopmagan biz. Rahmat kattakon. Alo, kayfiyat tilayman barchangizga. Assalomu alaykum. Qormanglar, yaxshimisizlar? Tuzumisizlar? Maylimi sizlarga qo'shilib o'tirsam? Assalomu alaykum, xormang endi. Ismingiz nima? O'zingizni tanishtiring iltimos. Va alaykum assalom. Meni ismim Sherali. Shu qishloqda turaman. Ohangaronlisiz? Yo'q, men Ahmaboyevdan. Qoraqtoy vohasini yigitlarimiz. Ko'pkari o'yiniga nechinchi marta qatnashdingizlar? Qanaqa o'yin bu? Ozgina qisqacha ta'rifini aytib o'ting. Mana bizani butun dunyo ko'ryapti hozir. Chavandoz sifatida nima deysam, bu narsani otni ustiga mingandan keyin insonni o'zi his qiladi-da. Bu narsani
Nima desam, sizlar ruscha so'zdan aytganda bu adrenalin. Buni otning ustida uloqni olib, uni ko'tarib, keyin uni olib borib shu maragaga tashlagandan keyin insonning ko'nidan bir boshqacha hislar o'tadi-da. Uni otning ustiga o'tirganda uni joyida his qilasiz. Biz endi ota-bobolarimiz chopgan biz. Mening otam katta chavandoz bo'lgan. Shundan har doim qayerda uloq bo'lsa, shu yerga kelishga, shu yerda ishtirok etishga harakat qilaman. Hammamiz o'rtog'imiz qayerda uloq bo'lsa, shu yerga borib, o'tirib, tomosha qilib. Uloqning zavqi nimada? Zavqi endi buni tomosha ben sifatida qanday zavqlanasiz? Yigit kishini g'ururlantiradigan biz sport turi deb tushunamiz biz. Haqiqiy yigit kishini mana shu yerda kelib mazza qilib, tomosha qilib ruhlantiradi-da mana shu sport turi. Shunga biz kelib, har safar bugmara bo'lsa, shu yerga kelib tomosha qilamiz. Biror marta ishtirok etganmisiz? Bo'lmagan-ku, endi qiziqib tomoshaga tushib turamiz endi. Havas qilasiz-a, ishtirok etib. Havaskormiz, havas qilamiz. Rahmat, sog' bo'linglar, charchamanglar. Laura yanımda. Belki Laura interview alışını koklar. Do you want to give interview some kind of people? You to be journalist now. Okay. Okay. This okay. Is and then you can you give questions? I translate. Okay. Sure. Okay. It's okay. Kupkara game. About yeah, yeah, yeah. Game. Okay, okay. So. Just. Laura xonim hozir o'zlarini qiziqtirgan kupkara o'yinlari haqida qiziqarli savollarni berib o'tadilar. Marhamat. Okay. Hi. Do you have any family members that are playing today? Laura xonim so'rayaptilar, siz oila a'zolaringizdan kimdir qatnashyaptimi bu o'yinda, kupkar o'yinida? Bu yoq oilalar qatnashadi. O'zingizni tanishtiring Laura xonim. Mani ismim Davron, Piskent tumanidanman, Toshkent viloyati Piskent tumanidan. Siz chavandozmisiz? Yo'q, ishqibozman. Ishqibozsiz. Nima uchun keldingiz ko'pkari o'yiniga? Ko'pkari o'yini? Nimasi yoqadi sizga ko'pkari? Martlarning o'yinida bu. Haqiqiy erkaklar chopadi ko'pkarini, o'shanga ishqibozman men. So why is this game important culturally? Nima uchun bu o'yin O'zbekistonda muhim? Erkaklar uchun nima uchun muhim? Milliy o'yinlarimiz. Milliy o'yinlar, ha? Milliy o'yinlarimiz. Ota-bobomiz o'tib kelyapti bu o'yinlar. O'shaning uchun bu har yili bo'lib kelayotgan o'yinlarimiz hisoblanadi. Qonun qoidalari bir xilmi? Bir gap, nima deb hamjihatlikda birga o'ynashadimi boshqa millatlar bilan birga bu o'yinda deyaptilar? Bir-birini tushuna oladimi deyaptilar? Qanday tushunadi deyaptilar? Bir xil qonun qoidasi. Qozog'iston polvonlari, Tojikiston polvonlari keladi. Ularda ham xuddi shunaqa taka bilan chopiladigan o'yin. Ular ham o'zidan bo'lib keladi shunaqa o'yin. Pastani bo'lgani shu o'rganiladi. Ularda ham qonun qoida shu bir xil bizga o'xshagan. Bordi keldi bo'ladi. Taka tashlangandan keyin bordi keldi. O'shalar tepamari. Ha, pastmari tepamari bo'ladi. Ikkiga bo'ladi. Asian country in the same. Qanaga kelyapti, qanaga? Kelmaydi, qo'rqmang. Kupkari o'yinimiz ham boshlanib qoldi chamanda. Mehmonimizga ushbu o'yin bilan bog'liq barcha qonun qoidalarini tushuntirib o'tdik. Bu o'yinni tomosha qilar ekansiz, kutilmagan holatlar bilan ham sizni shoshirib qo'yar ekan. Lavraxonga otlar uyuri biz tomonga mabodo kelib qolsa, mana bu mashinaning ostiga kirib turamiz deya ogohlantirib qo'ydim. Siz futbol to'pidan qo'rqadigan futbol sharhlovchisini ko'rganmisiz? Keling tanishib qo'yaylik. Ana shu bugungi o'yin sharhlovchisi men bo'laman. Men koptokdan emas, ko'pkari o'yinidagi otlardan qo'rqaman. Axir sinalmagan otning yoniga yaqinlashib bo'ladimi? Sen coşut ayta aynamo sözlü sözge yeşit ayta. Mana shu otlarni birlashuvi, chavandozlarni qatnashida bir qanaqadir sinov tariqasida qandaydir bir bellashuv bo'lib o'tadimi qatnashadigan chavandozlar o'rtasida? Aynan ko'pkari o'yinida. Aslida o'zi chavandozlar yoshligida ma'lum bo'lib qoladi. Mana bundan tashqari kichkina ulag'lar uyushtirib turiladi, yig'ma ulag'lar.
deyiladi. Mana misol uchun 3-4 ta og'aynlar yig'ilib ham uyushtiradi. Mana shu yoshlari tarbiyalash, mana shu yoshlari, mana shu ota-bobomizdan kelgan ulug'lari nima deydi? Bekami ko'z, qonun qoidalarini buzmasdan nima qilishga o'rgatadi-da. Ko'pkari o'yinida chavandozlarni qanday sinab olasizlar? Voy voy voy. Hoy montajchi, yo'q, video muhandisi Shahnoza qiz, qani bu kadrlarni tezda kesib tashlangchi. Axir ular ssenariyda yo'q edi-ku. Rahmat, bu boshqa gap. Mana va nihoyat chavandozlar maydonga uloq tashlanishini kutib ham jam bo'lishdi. Ko'pkarida bu lahza eng hayajonli daqiqalardan biridir. Uloq tashlanishi bilan maydon yuzlab otlar dupurga to'ladi. Bunday paytda uloqchilargina emas, hatto eng besabr tomoshabinlar ham biroz kutga tolib, hayajonli onlarni boshdan kechira boshlaydi. Nihoyat, kutish lahzalari ortda qolib, bakovul tomondan maydonga uloq tashlandi. Uloqni maydonga tashlagan Bakovul butun ko'pkari davomida o'yinga hakamlik qiladi. Beriladigan sovrinlar faqat uning izmi bilangina egasiga topshiriladi. Uloqdagi halollik va g'irromlikni yolg'iz ugina ajrim qilish huquqiga ega. Biroq uning hakamlik ishi hamisha oqsoqollar kuzatuvi ostida bo'ladi. Ko'pkari hamma joyda deyarli bir xil kechadi. Uloqni maydondan olib chiqish g'oliblik sanaladi. Lekin bunday otlar uyurini ichidan uloqni ajratib olishning o'zi bo'lmaydi. Buning uchun yaxshi ot, bilak kuchi va ulkan tajriba kerak. Kuching bo'la turib, oting bundayroq bo'lsa, yoxud oting zo'r bo'la turib, o'zingda chaptaslik yetishmasa, yaxshisi bu maydonga tushmagan ma'qul. Bu maydonda yigitning g'ururi sinaladi. Yigitni g'urur deganimni bilaman. Birdan yonimdagi Laura xon men ham o'yinda qatnashaman deya yosh bolalardek xarxasha qila boshladi. Hazillashyapsizmi mehmon? Sizning sog'lig'ingiz bizga omonat. Mayli, bir marta otni ko'rib qovringizdan tushsangiz ajab emas. Yaşavar Vasili. Do'st bo'lmasa agar undan ne foyda bo'lar? Laura chavandozlar ichida shiddat bilan orqaga qaytayotganini ko'rmagunimcha qora sochim qolmadi-yu. Uning harakatini kuzatgan hakamlar bu qizning dovyurakligi uchun taqdirlashdi. Juda ajoyib. Ushbu o'yin tashkilotchilariga katta rahmat aytaman. Anchadan buyon otga o'tirmaganim sababli uni boshqarishga biroz qiynaldim. Lekin baribir yoqimli. Barchangizga rahmat. Qarsaga olqishlar, bitta chiroyli qarsaga olqishlar. Mehmonimizga. Xona ko'rsin salomlar. Xona ko'rsin. Qarsaga olqishlar. Odatda uloqda marra nuqtasi belgilanib, to'dadan olib chiqilgan uloq o'sha marraga tashlangachgina halol sanaladi. Ko'pkari tarixida yana bir holat kuzatiladiki, chavandozlar tomonidan olib chiqilgan uloq maydonda ma'lum masofa yugurib, so'ng tashlansa ham halol sanaladi. Uning nechog'lik halolligini faqat Bakovulgina hal qiladi.
Uloqda o'rtaga tashlangan sovrin odatda oldindan e'lon qilinadi. Ammo chavandoz sovringa nima olishni avvaldan bilib emas, balki uloqni shavqiga tamomila berilgan holda harakat qiladi. Sovrin esa g'olibni rag'batlantirishga xizmat qiluvchi shunchaki bir omil. Yanada aniqrog'i qadimdan qolgan taomildir. Uloqda kimgadir buyum, kimgadir jonliq deganidir. Ammo bu narsa o'yin suratini belgilamaydi. Uloqqa zavq va joziba bag'ishlovchi narsa uning betizgin shavqidir. Ismim Abdusayid. Abdusayid aka, necha yildan beri chavandozlik qilasiz? Men 30 yildan beri chopaman. Yoshim 50 da. Do'stlari bilan do'stlarimiz do'stlar Abdusayid bobom. Va nevaralarimiz bor. Mana Abrorxon ishonmolar zamon bo'lsin. To'y bergan, to'y bergan bolalarga rahmat. Hamisha shunaqa to'ylarimiz O'zbekistonda ko'p bo'lsin. Ishonmolar zamon bo'lsin. Hozir bilan Teşlik olsun. Abdusayid aka, nima yutib oldik? Bir qo'y 200 ming pul. Tabriklaymiz. Hozir keladi. Ko'p kari soatlab, ba'zan kunlab davom etishi mumkin. Uloqda otbozlar otini, chavandozlar esa o'zini sinovdan o'tkazadi. Ular uloqdan uloqqa o'z xato va kamchiliklarini tuzatib, tajribalarini oshira borishadi. Har bellashuvda yangidan yangi chavandozlar hamda uloqchi otlar kashf etila boradi. Eng muhimi, har bir ko'pkari xalq xotirasida uzoq vaqt saqlanib qoladi. Aytishlaricha otlarni birinchi bo'lib osiyoliklar eramizdan 5000 yil avval qo'lga o'rgatgan ekanlar. Keling, sizga otlar haqidagi qiziqarli ma'lumotlarni aytib o'tsam. Otlar ajdodi sifatida fanda Barlyabdu degan jonivor tilga olinadi. Bu 2 metrli bu ulkan jonivor 10 million yillar oldin 9ta hayot qarz bo'lgan. Ya'ni ot uni 9 marta o'limdan asrab qolgan ekan. Kunlarning birida ot halok bo'lgach, o'sha yerda butun boshli shahar bunyod ettirgan. Shaharni otning yorqin xotirasiga Bucephalu deb nomlagan ekan. Ot intellekt jihatdan ham boshqa jonivorlarni ortda qoldiradi. Masalan, Chingizxon qo'mondonlardan biri navbatdagi bosqinga ketishdan oldin otiga rejalarini to'kib solgan. Ot uning rejalarini to'ldirgan holda jangda to'g'ri taktika tanlash qanday bo'lishini amalda ko'rsatib bergan. Buni qarangki, otlarning ko'zlari 360 darajali radiusga ega. Shuning evaziga ot burilmay turib, orqadagi hodisalar va xavfni bemalol ko'ra oladi. Ot sovutish degan gap xalq orasida ot sovutish degan gap bor. Bu bejizga emas, otni sovutgan mahalingiz jonivor o'ziga yangi kuch yig'adi. Bundan tashqari, kayfiyati ko'tariladi. Agar fildek ulkan jonzot sichqondan qo'rqsa, otlarning ham bu masalada zaif jihati yo'q emas. Ular asalarilardan qo'rqishadi. Qadimiy Moldovada ayollar ot minishidan oldin qo'shyubka kiyib olishlari talab etilgan. Chunki ayol tanasi ot tanasiga tegib turishi jonivorga nisbatan haqorat hisoblangan ekan. Buni qarang. Uloq qanday boshlangan bo'lsa, to'satdan shunday tugaydi. Lekin chavandozlar maydonni tark etishga ko'p toshqmaydilar. Chunki maydonda nimadir tushirib qoldirganda yana picha uymalashadilar. Ayrim chavandozlar esa maydon chetida top-top bo'lishib, bugungi uloqni muhokama qilishga tushib ketadilar. Shu bahonada otlar birozgina sovitiladi. Ikkinchidan esa ko'p kari sabab uchrashib qolgan do'st yoronlarning bir-biridan ko'ngil uzib ketishlari biroz qiyin kechadi. Axir ularning biri Namangandan, biri Farg'ona yo Andijondan, ikkinchi birlari esa Toshkent va Sirdaryodan bo'lsa. Shuning uchun bunday davralarda gurung tezda tugamaydi. Ismingiz nima, o'zingizni tanishtiryaptimiz? Sherali, Qashqadaryodanman. Qashqadaryodan keldingizmi? Qashqadaryodan Chiroqchi tumanidanman. Necha yildan buyon ot minasiz?
Endi yoshim 33da 15 yoshimdan boshlab otmanamanda. Nimadir yutdingizmi bugun qatnashdingizmi? Yo'q, faqat hozir faqat tomosha qilib turibman hozircha, lekin hali nima qilmadim, yutmadim. Omad tilayman, sog' bo'ling. Mo'minjon, turistimiz Lavraxon ko'rsatuvimizning boshida bosh sovringa tuya qo'yilgan ekan. Men ana shu tuyani Amerikaga olib ketaman deya hazillashgandilar. Tuyani Ummondan olib o'tishni o'zi bo'ladimi? Tuya junidan to'qilgan gilamga ham rozi bo'lavering deya qahramonimizdan bugungi kun taassurotlarini so'raymiz. How is your impression, Laura, today? So good. I'm so happy to be here and do. Bugungi kundan olgan taassurotlarim cheksiz. Bugun men uchun hayotimdagi unutilmas kunlardan biri bo'ldi. Bu yerdagi sport ustalarining harakatlari, tomoshabinlarning bo'yinga qiziqishi menda juda katta taassurot qoldirdi. Barchasi hayratlanarli, juda ajoyib. Bu o'yin tashkilotchilariga va ko'rsatuv ijodkorlariga chuqur minnatdorchilik bildiraman. Okay, bye. Bye bye. See you soon next program.